Assalomu alaykum qadrdon tomoshabinlar. Xullas ugalok masalasi keladigan bo'lsak, harakat qiling. Bu hafta ugalokni shunday beraveramiz. Ya'ni sharti kelasiz, gilamni olasiz, bo'ldi. Ism familiyangizni yozib tashab qo'yasiz. Ugalok sizniki bo'ladi. Ya'ni 7 million 8 millionlik do'stlar. Mana bu hafta xudo xolasa bizni patronimiz aktiv bo'ladigan bo'lsa, o'ynatib do'stlar. Har doimgidek gilamlarni bu safar bori bitta yaxlit gilamni endi nech pul dedi? 130 mingga bitta yaxlit gilam olasiz. Bu degani u shok narxda. Sababi do'stlar, tadbirkorlar pul yechish kerak. Pul yechish maqsadida suv tekin narxlarda qo'yishdi. O'sha skidkada gilamlarni albatta. Manzil Abu Saxiy yangi qurilgan masjidni ro'parasida do'stlar Grand Plaza mebel do'koni bor. Va do'stlar, ko'rib turgan yangi qurilgan most siz uchun qurdirib qo'yilgan. Shu videomizni boshlamasdan bitta like bosadigan yaqinlarimiz har doim sog' omon bo'lsin. Roza barchani tutgan ro'zalari Alloh dargohiga qabul qilsin. Va do'stlar, xudo xolasa obzorimizni podoldan boshlaymiz. Grand Plaza podoldan. Yaxshi bir ko'rish olaylik. Ro'zalar bilan charchamayapsizmi? Kayfiyatlar zo'rmi? Jamshid aka, siz ham charchamayapsizmi ro'zalar bilan? Assalomu alaykum. Kayfiyatingiz yaxshimi? Xo'p. Hademay mana ro'zani bir haftalik o'tdi ketdi. Yana 3 haftalik ro'za qoldi. Xudo xolasa, jamiki qiladigan ishlarimiz, qiladigan yaxshiliklarimiz barchasi siz uchun bo'ladi. Sizdan faqat poddeska qilish. Chiroyli kommentar yozing va bitta arzimas, bitta like tugmachasini bosib qo'ysangiz, maqsad xalqqa manfaatli bo'lish uchun. Elbek aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ugalokni qachon beramiz? Xudo xolasa Egalariga. odamlardan harakat bo'lsa beramiz, biz harakat qilamiz, lekin odamlar harakat qilishmayapti. Odamlar bundoq kelib harakat qilib, gilam olib nima qilsa, shu telefon raqam olib qolamiz. Xudo xolasa mana shu haftaga mana o'ynatishimiz kerak. Endi faol bo'linglar iltimos. Mana xudo xolasa sizlarga yana ham manaqa yengillik bo'lsin degan maqsadda mana erta yakshanba necha bo'ladi? 3-mart bo'ladimi? Yakshanbami? Aha. Kalendar ko'radigan bo'lsak, yakshanba 2-mart. 2-mart. Xo'p, 3-martgacha mana e'lon qilamiz ertadan 25-fevraldan 3-martgacha. 3-mart kuni mana shu ugalokni o'ynatamiz. 2 milliondan oshiq xarid qilgan har bitta xaridorni ikkita o'yinga qo'shib qo'yamiz 31-martga va 3-martga. Shoshilinglar. Undan tashqari 2 milliondan oshiq xarid qilgan xaridorlar har bittasini yozib boriladi. Har 10-klientga, har 10 deganda 10, 20, 30, 40, 50 deganda har 10-xaridorga bittadan gilam tekinga qo'shib beramiz. Ana eng qiziq. Bizlar qo'limizdan kelgancha sizlar uchun harakat qilamiz. Sizlar ham o'zinglar uchun o'zinglar harakat qilsanglar, bu yerdan mana shu dargohdan xafa bo'lib chiqib ketmaysizlar. Hozir narxlar bilan tanishtiramiz, xudo xolasa. Ana. Daroshkalar, kavralanlar. Mana. Xullas, yaxshi yengilliklarimiz bor. Nasib bo'lsa. Qarang, mana bular akrillarmi? Bular poliester bular. Poliester, akril poliesterlar bor, ha? Hammasidan. Xo'p, mana gilamlar bilan tanishinglar. Qani? Endi mana bu qanaqa gilamdi bu? Bu 1,5 ga 230 gilamimiz 130 ming so'mdan turishi. Mana shu turishi 130 ming so'm gilam. 1,5 ga 230. 1,5 ga 230. Aha. Faqat bir kishiga bittadan beriladi. U ko'p berilmaydi. Bir kishiga bittadan beriladi. 130 ming so'mdan turishi. Ikkiga uchlarimiz 260 ming so'mdan. Mana. Och. Turishi, kvadrat metr emas, turishi mana. 260 ming so'mdan. 60 ming so'm. Zo'r, yaxshi. Mana. O'tgan yili o'zi 300 mingdan bo'lardi ular, ha? 300-350 mingdan qo'yganmiz. Mana hozir narxlarni yana ham tushirib qo'yamiz. 260 ming so'mdan. Bu gilam bu. Orqasi rezinka gilam pallas emas, orqasi to'qima gilam bu. 2,5-3,5larimiz mana 450 ming so'mdan. Mana. Och. Turishi mana 450 ming so'mdan 2,5-3,5larimiz. Mana. Xo'p, 2,5 ga to'rlarimiz. 500 ming so'mdan. 500 ming. Mana. 500 ming so'mdan mana turishi. Mana shu turishi 500 ming so'mdan. 2,5 ga 5'larimiz mana.
Och. 700 ming so'mdan turishi. 700 ming. Barakasini bersin. Haqiqatan gilamlar arzon. 700 ming so'mdan mana shu turishi. Hop. 3 ga to'rlarimiz. Och. Mana 650 ming so'mdan turishi. Mana shu tayyor gilam 650 ming so'm. 3 ga to'rlarimiz. Mana yangi gullari. Samarqand bular? Bular Navoiy. Navoiy. Samarqand aralashgan. Samarqand ham bor ichida, Navoiy ham bor. Aralashtirib qo'yamiz. 3 ga 5larimiz 750 ming so'mdan. O Jizzaxnikini Samarqand deb sotmaymiz. Mana 3 ga 5larimiz 750 ming so'mdan. Viber ko'p. Viber bor, katta razmerlari ham bor mana 750 ming so'm 3 ga 5lar. 3 ga 6larimiz 3 ga 7 mi? Mana och 3 ga 7imiz 1 million 300 ming so'm turishi. Mana bu Samarqand. Qalinlardan ham bor Elbek aka. Qalinlari, yengilliklari bor, zo'rlari bor. Xudo xolasa kelsalar, kelish ko'rib bilmaqsa bo'ladi mana. 1 million 300 ming so'mdan turishi. Faqat ertadan chorshanbadan dushanbagacha 6 kun mobaynida bu narxlar amal qiladi. Adres bilan tushuntirding. Keyin umra yana sovg'inlar bor-da, o'sha bir. Umra emas. 31-martda Misr bilan Vyetnamga yo'llanma qo'yilgan va 21 ta betovoy texnika qo'yilgan. 21 ta betovoy texnika. Umra hozir mana erta martning ichisidan o'zi to'xtatiladi. To Qurbon hayit o'tgancha to'xtatiladi umraga borish. Shuning uchun endi undan keyin qo'yamiz umraga. Hozir mana dam olishlarga putyovkalar qo'yamiz, xudo xolasa. Elbek asosan mana shu skidga yana misol qaysidir kalsiy oladigan bo'lsa skidga qilib berasizmi? Bu yerda gilamlarda hammasidan chiroyli narxlar tushirib qo'yamiz. Mana hozir e'lon qilgan narxlarimiz borki, mana narxlarimiz shu narxdan kam tushirmaymiz. Mana shu narxda qilib beramiz. Mana boshqa gilamlarda narxlarini misol uchun tushirib chiroyli narx qilib beramiz. Qo'limizdan kelgancha. Shu har doimgidek Elbek aka, do'stlar, like bosib qo'yasizlar, do'stlarga ulashib qo'yinglar. Mana narxlar ancha tushgan. Kelinglar Grand Plaza podvaliga xarid qilinglar. O'sha sizlarga bir yetkazish maqsadida bir videorolik tayyorladik. Elbek aka, ishingizga omad, sog' salomatlik. Ko'rishguncha. Charchamanglar. Sog'lik, salomatlik. Nima deysan, Anvar aka?